Sof savdo internet magazinidamiz. Semir turish uchun jenshin mahsuloti, samyunvan va jenshin mahsulotini xarid qilasiz va bir oyda 7-10 kilogrammgacha tabiiy holatda vest olishingiz mumkin. Minoxidil mahsuloti apparatlar bilan birgalikda xarid qilsangiz 2 oyda soqolingiz 0 dan 50-60 %gacha chiqarib beradi. Meda qurtidan 100% xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari xassatini davolab va jinsiy zaiflikdan ozod bo'lish uchun asalni pastalari bor. Semizlikdan qiynaladigan insonlar uchun Chorni Pantera turli xildagi husnbuzar, yuzdagi ugri, ajin, sepkillarni ketkizish uchun, bo'y o'stirish uchun Izomax mahsuloti bu sizga eng effektiv mahsulotlardan biridir. Assalomu alaykum aziz muxlis. Yevropa Rossiyaga qarshi sanksiyalarning 14-chi paketini e'lon qildi. Yevropa Ittifoqiga a'zo davlatlarning doimiy vakillari Rossiyaga qarshi sanksiyalarning 14-chi paketi bo'yicha kelishib oldilar. Unga ko'ra, tashkilot Rossiyaga qarshi sanksiyalarning 14-chi paketi doirasida 20dan ortiq jismoniy va 22ta yuridik shaxsni qora ro'yxatga kiritmoqchi. Ismini oshkor etmagan yevropalik diplomatga ko'ra, ular orasida qo'shiqchi Polina Gagarina, tadbirkor Igor Altushin, Roman Trotsensko va Taymuras Baloyev ham bor. Shuningdek, raislik bayonotida Yevropa Ittifoqiga a'zo davlatlar birgalikda Ukrainaga urushda g'alaba qozonishga yordam berish uchun eng kuchli va eng qamrovli sanksiyalarni qo'llashini aytdi. Eslatib o'tamiz, avvalroq Yevropa Rossiyaga qarshi 2014-yilgi sanksiyalar muddatini uzaytirgani haqida xabar berilgan edi.